Shu yerda aylantiravur. Mana bu мех, uchlik мех mi? Mana Katina chiqqan narsa shu. Ne bo'ladi? Mol temir bilan shug'ullanganmi deyman. Temir chiqqanmi? Temir bilan oziqlangan. Fojia bu. Ha, manaka bu Beshlik мех. Мех emas, ama nima emasmi u? Nima? Ключ. Ключ. Так, neydi? Ключ ku. Bu narsa. Ko'paytdan uchi bu. Manaka xudo xohlasa chindan chiqqan vejlar som, temir, miyiq, hamma narsa bor. Mana осколка temirning mayda bo'laklari bari. Shu bilan molimizdan chiqdi xudo xohlasa. Alloh alay. Manaka shu so'mlanib chiqdi xudo xohlasa. Shuni xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.